kun xabari. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Bugun mana studiyamizga Urganch shahar tibbiyot birlashmasi boshlig'i Tohir akamiz Palvonov Marksichni taklif qilganmiz. Bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarga javob olamiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabin do'stlar, hurmatli hamshaharlar. Bugungi kunda Urganch shahar aholisi orasida chet davlatdan kelgan 54 nafar fuqaramiz karantinga olingan. Jami bu 54 nafar chet eldan kelgan fuqarolarimizning oila a'zolari 345 nafarni tashkil qiladi. Bu fuqarolarimiz bugungi kunda ichki ishlar xodimlari tomonidan va tibbiyot xodimlari va sanitariya osoyishtalik markazi xodimlari, epidemiologlar tomonidan kundalik karantinga olingan. Bundan tashqari bugungi kunda shu 345 nafar fuqaramizning holatlari har kunlik termometriya, tana harorati o'lchash, ulardagi uyda patronaj xizmatlari o'tkazib borilyapti. Xudoga shukr qilishimiz kerak, bu fuqarolarimizda bugungi kunda kasallik belgilari yo'q. Har kunlik dinamikani o'rganib boryapmiz va bugungi kundagi holatlari stabil. Bundan tashqari 8 nafar demak fuqaramiz viloyat hukumatli kasalliklar shifoxonasida joylashtirilgan. Ushbu fuqarolarimizdan bugungi kunda mana bugun o'tkazdik, reabilitatsiya markaziga o'tkazildi. Ularning holati ham stabil, tana harorati, ya'ni koronavirus kasalligini alomatlari yo'q. Erta indin 25 nafar fuqaramizni reabilitatsiya qilish, ya'ni uyiga karantindan chiqarish nimalarni jarayonlarini olib boryapmiz. Mana shu 345 nafar fuqaramizdan uy karantinida turganlarning 65 yoshdan kattalar 14 nafarini tashkil qiladi. Bolalar 106 nafarini tashkil qiladi. Erkaklar 141 nafar, ayollar 204 nafar va 30 yoshgacha bo'lganlar jami 150 nafarni tashkil qiladi. 25 nafar fuqarolarimiz bugungi kungacha shu kasallik alomatlari bo'lmaganligi sababli uy karantinidan chiqargan. Ularni bugungi holatlarini ham tibbiyot xodimlarimiz tomonidan nazoratga olingan va har kunlik termometriya tekshiruvlarini olib boryapmiz. Demak, bugun bemalol biz aytishimiz mumkin, Urganch shahrida koronavirus kasalligi hali aniqlangani yo'q. Bu holat bo'yicha mana sanitariya osoyishtalik markazi bilan har kunlik dezinfeksiya ishlari, tushuntirish targ'ibot ishlari va ichki ishlar xodimlari tomonidan karantinga amal qilish qoidalari bo'yicha qattiq talablarni biz aholimiz bugun to'g'ri tushunib boryapti. Ayrim holatlarda endi bu karantindan sal nima deydi bo'shashtirish holatlari bor, bu bo'yicha biz ishlayapmiz. Men o'ylayman, agar qattiq tartib intizomni ushlab xalqimiz bugun shu vrachlarimizni har kunlik berayotgan tavsiyalarini bajaradigan bo'lsa, bu holatdan bemalol biz chiqib ketishimiz mumkin. Holat hozircha stabil. Katta rahmat Tohir aka, ma'lumotlar uchun o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Kun xabari. Hurmatli teletomoshabinlar, studiyamizga yana bir mehmon shifokorimizni taklif qilganmiz, ya'ni Qo'chqor Zokir aka Ro'zimovich, Urganch shahar sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi bosh shifokori. Zokir aka, koronavirus kasalligi haqida bir umumiy ma'lumot berib o'tsangiz, bu qanday kasallik? Assalomu alaykum hurmatli hamshaharlar. Koronavirus infeksiyasi bu havo tomchi yuqumli kasallik bo'lib, ushbu kasallik hammamizga ma'lum, shu Xitoy davlatida paydo bo'lgan. Bu kasallik asosan aholimizga havo tomchi yo'llar orqali muloqotda bo'lgan paytda shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilmasdan aholimiz, fuqarolarimiz muloqot qilgan paytlarda aholimizga yuqish holatlari uchraydi. Ushbu kasallikni yuqish holatlarini oldini olish uchun tibbiyot xodimlari tomonidan aholimizga yetarlicha tavsiya va ko'rsatmalar berilib borilmoqda. Agar fuqarolarimiz ushbu tavsiya va ko'rsatmalarga amal qilishsa, ushbu koronavirus kasallikni yuqtirib olishdan o'zlarini asragan bo'ladilar. Ushbu kasallikni oldini olish maqsadida hozirgi kunda hukumatimiz tomonidan judayam katta e'tibor qaratilib, chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mana bugungi kunda sanitariya osoyishtalik markazi tomonidan 35 ga yaqin dezinfeksion otryadlar tashkil qilingan. Bu otryadlarga o'zlarini xohishlari bilan, o'z xohishlari bilan kelib, fuqarolarimiz shu dezinfeksiyaga yordam berish maqsadida kelib, dezinfeksiya tadbirlarini o'tkazib kelishmoqda. Bundan tashqari, Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan zarur texnikalar, keyin agroximiya tashkilotlaridan OX apparatlari yordamida shaharimizning barcha ko'chalari, mahallalar, ko'p qavatli uylar, shahrimizda joylashgan idora va tashkilotlar, aeroportlarda barcha hududida
dezinfeksiyalash tadbirlari amalga oshirilmoqda. Ushbu tadbirlarni amalga oshirishda Urganch shahar hokimligi tomonidan ham yetarlicha mablag'lar ajratilib, dezinfeksiya vositalari bilan ta'minlab kelinmoqda. Hozirgi kunda xodimlarimiz tomonidan dehqon bozorlarida yana taksilar xizmatlariga, jamoat transportlaridan dezinfeksiyalash tadbirlari amalga oshirish maqsadida 4 ta atrat berkitib qo'yganmiz. Ushbu atratlar tomonidan dezinfeksiya tadbirlari kechayu kunduz amalga oshirib kelmoqda. Undan tashqari shahrimiz hududiga kiradigan barcha postlarga alohida shu dezinfektorlar biriktirilgan bo'lib, shahrimiz hududiga kirib keladigan barcha texnika mashinalarni hammasida dezinfeksiya tadbirlari o'tkazilib kelmoqda. Aholimizdan ushbu kasallikdan himoyalanishda quyidagi tavsiyalarni bajarishlarini so'ragan bo'lar edik. Birinchi navbatda tashqariga imkon darajasida chiqmaslik. Uyda qolib faqat zarur holatlardagina, juda zarur holatlardagina shu oziq-ovqat mahsulotlari yoki bo'lmasa shu tibbiy dori-darmonlar olishgagina chiqishlarini so'ragan bo'lar edik. Karantin talablariga qat'iy rioya qilishlarini so'raymiz. Insonlar bilan muloqotda bo'lganda oraliq masofa kamida 2 metr bo'lishini, shaxsiy himoya vositalarini taqqan holda tashqariga chiqishlarini, muloqotda bo'lishlarini so'radik. Uyga borganda ham shu uyga kirgandan keyin ham ko'chaga chiqib kelganda qo'llarni kamida 20 soniya davomida kir sovun bilan yuvishlarini hamda antiseptik vositalar bilan qo'llarni tozalab, keyin oilasiga kirishlarini tavsiya qilamiz. Hozirgi kunda shahar sanitariya epidemiologiya nazorat markazida koronavirusga qarshi shtab tashkil qilingan. Ushbu shtabimiz kechayu kunduz faoliyat ko'rsatadi. Shtabda barcha tegishli tashkilotlarning xodimlari jalb qilingan. Agarda hozir shu bizlarga viloyatda ham ushbu shtab tashkil qilingan bo'lib, bugungi kunda koronavirus infeksiyasi yuqtirib olgan, koronavirus infeksiyasi tarqalgan hududlardan kelgan fuqarolar bilan muloqotda bo'lgan shaxslarni ham biza kundalik epidemiologik surishtiruv o'tkazib, ushbu xodimlarni ham uy sharoitida karantinga olish, ularga shu koronavirus infeksiyasini oldini olish bo'yicha xonadoniga borib zarur tavsiya va ko'rsatmalar berib kelinmoqda. Bundan tashqari shu ichki ishlar xodimlari bilan, tibbiyot xodimlari bilan hamkorlikda ushbu muloqotda bo'lgan shaxslarni uylari karantinga olingan bo'lib, ularga har kungi tana haroratini o'lchash, boshqa alomatlari bo'yicha o'zlarimiz tavsiya va ko'rsatmalarimiz berib kelmoqda. Shtabni ishi kechayu kunduz tashkil qilingan. Kunning istalgan paytida borib, shu mabodo shu aniqlangan o'zlarida bir shu tana harorati yuqori ko'tarilsa yoki quruq yo'tal bo'lsa, keyin bezovta bo'lib shunaqa holatlar uchragan bemorlar murojaat qilishsa, uni epidemiolog mutaxassislarimiz joyiga chiqib, o'sha paytda ichida borib ko'rib, u insonni ili gospitalizatsiya qilish yoki tibbiyot xodimlari ham birga tana harorati boshqalarini o'lchab, o'sha joyni o'zida karantinga olib, zarur tavsiyalar va ko'rsatmalar berib kelinmoqda xodimlarimiz tomonidan. Ushbu talablarga rioya qilingan taqdirda, xudo xolosa, hamjihatlikda ushbu koronavirus infeksiyasini oldini olamiz degan umiddamiz. Karantin paytida uyda va ko'cha-ko'yda yurish qoidalari haqida ham ma'lumotlar berib o'tsangiz. Karantin paytida uyda, ko'chada yurish qoidalari barcha ommaviy axborot vositalari orqali, teleko'rsatuvlarda barchasi e'lon qilinib, aholimizga yetkazilgan. Ushbu Sog'liqni saqlash vazirligi, tibbiyot sanitariya epidemiologiya agentligi tomonidan berilgan ko'rsatmalarga rioya qilsa, shu karantin qoidalariga rioya qilib yurishsa, ko'cha-ko'yda aholimizga ushbu kasallikning yuqishi holatlari kuzatilmaydi. Shu maqsadda aholimizdan shuni so'rar edik: ko'cha-ko'yga chiqqanda, zarur holatlarda ko'cha-ko'yga chiqqanda karantin qoidalariga amal qilish kerak. 2 metr masofadan turib gaplashishimiz kerak. Shaxsiy himoya vositalarimiz albatta taqilgan bo'lish kerak. Qo'llarimizga odnorozi pershatka, bozorlarga boramiz, qayerga boradigan bo'lsak, shu borib kelganimizdan keyin albatta shu shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilsak, o'zimizga shu koronavirus virusini yuqtirmasligiga o'zimizni kafolatlagan bo'lamiz. Katta rahmat. Demak, asosan tumanlarda yashovchi fuqarolarimiz o'z ish joylariga qanday kelishi va postlardan qanday o'tishligi haqida ham bir ma'lumotlar berib o'tsangiz. Endi tumanlardan keladigan ishlaydigan viloyat markazida, shahrimizda ishlaydigan fuqarolarga shu faqat shu zarur holatlarda shu o'zini ishlash korxonasi tomonidan shu ishlash joyida maxsus ruxsatnomalar berish tashkil qilingan.
o'sha fuqarolargina ishlarga kelib ketishi mumkin. Boshqa barcha fuqarolarimiz o'z uylarida qolishlarini tavsiya qilgan bo'ladik. Hech qanday arzimas sabablarga ko'ra ko'chaga chiqib, shaxsiy mashinalar boshqalarda yurib, imkon darajasida insonlar bilan muloqotni cheklasak, biz hozir karantin qoidalariga rioya qilsak, o'shandagina bu koronavirus infeksiyasi virusini zanjirini uza olamiz. Agarda biz karantin qoidalariga rioya qilmasdan, shu belgilangan tavsiya va ko'rsatmalarni o'z vaqtida bajarmasdan, shu aholimiz o'z bilgancha menga hech narsa bo'lmaydi degan qabilda shu ish yursa, bu zanjirni uzish imkoniyati qiyinlashadi. Shuning uchun aholimizdan karantin vaqt davrida barcha belgilangan tavsiya va ko'rsatmalarga amal qilishlarini tavsiya qilamiz. Bu ma'lumotlarni yana shu Xitoy davlatida koronavirus infeksiyasidan mana hozir g'olib bo'lganligi to'g'risida axborotlar tarqalmoqda. Qanday qilib g'olib bo'ldi Xitoy davlati? Bularda tartib intizom, davlat belgilagan karantin cheklovlariga 100% to'liq amal qilishlari oqibatida mana shunday ko'rsatishga, mana shunday nimaga kelib koronavirus infeksiyasi Xitoy davlatida 99% ga bartaraf qilingan. Xudo xolasa bizani aholimiz ham, bizani fuqarolarimiz ham ushbu tartib qoidalarga rioya qilsa, bizlar ham tez kunlarda ushbu koronavirus infeksiyasini ustidan g'alaba qozonamiz va aholimiz kundalik hayot tarziga qaytadi deb ishonamiz shunga. Endi bojxona postlarida fuqarolarimiz mollarini qanday o'tkazishlari va ularga qanday sharoitlar yaratilganlik haqida ham bir ma'lumotlar keltirib o'tsangiz. Barcha viloyatimiz hududiga kiruvchi bojxona postlarida sanitariya karantin punktlari tashkil qilingan. Urganch shahrida xalqaro aeroportimizda ham tashkil qilingan. Ushbu sanitariya karantin punktidagi xodimlarimiz barcha zarur jihozlar bilan, teplar, vizorlar bilan masofadan turib tana haroratini o'lchovchi bez kontaktli termometrlar bilan ta'minlangan hamda ushbu chegara hududlarida dezinfeksion otryadlar tashkil qilingan bo'lib, ushbu har bir viloyatimizga kirib keluvchi texnika vositasi bo'ladimi, fuqaro bo'ladimi, barchasi shu dezinfeksiya qilinib, keyin viloyatimiz hududiga kiritilmoqda bugungi kunda. Bu to'g'rida chegaralarimizda barcha imkoniyatlarimiz ham, kuch nimalarimiz ham yetarli tashkil qilinganmiz. Mana hozir bugungi kunda barcha karantin tadbirlari e'lon qilingan, transport vositalariga ham shu yo'nalishsiz taksilarga ham cheklov qo'yilgan. Hozirgi kunda sanitariya bo'limi asosidagi markazi tomonidan tashkil qilingan dezinfeksiya otryadlari tomonidan mana shu taksi xizmati ko'rsatuvchi transport vositalari dezinfeksiya tadbirlari amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda faqatgina shu dostavka qilish yo'nalishi kuryerlik xizmati ko'rsatuvchi taksilarga dezinfeksiya tadbirlarini o'tkazib ruxsatnoma berish yo'lga qo'yilgan, lekin bugungi hozirgi kunda bir shu belgilangan tartib qoidalarga rioya qilmasdan taksi faoliyati bilan shug'ullanib, fuqarolarni tashish faoliyati bilan shug'ullanayotgan taksistlarimizga uchramoqda. Ushbu holatlarni oldini olish maqsadida shu taksi uyushmalariga, transport xizmati ko'rsatuvchi uyushmalar rahbariyatiga murojaat qilgan bo'lardik. Xodimlar, taksi haydovchi xodimlarga to'g'ri tushuntirish ishlarini o'tkazishsa, to'g'ri yo'nalish ko'rsatishsa, biz ularni dezinfeksiya qilishni nimasini har kunlik joriy qilganmiz, uni amalga oshiramiz. Faqat shu bularni aholini tashish faoliyatini cheklashda amaliy yordam berishlarini so'rardik. Kun xabari.